Arzon variantda Spark kelsa ayting deb yuradingizmi? Sizlarga GM avtosavdodan чёткий narxda bir dana 2018-yilda ishlab chiqilgan Spark avtomobilimizni обзор etib beramiz. Mashinamizning narxi haqiqatdan arzon, kelib turib ustida ko'rib qaytqazsangizlar bo'ladi. Mashina ikkinchi pozitsiya bo'ladi, konditsioner hammasi ishlab turibdi. Bizni yozni kundagi issida konditsioner ketadi-ku. Mashinamizning kuzovlari, motorlari, ходовой коробка sistemasida umuman aybi, umuman ошибка si yo'q. Bolalarning состояние si zo'r holatda turibdi. Kelib turib ustida ko'rib qaytqazsangizlar bo'ladi. Mashinasi yonib turibdi, sistem yo'q lekin. Qo'likda tashalgan, чехол установка qilingan, обшивка lar ham идеальный состояние da qirilib chizilib ketmagan. Mashinamizdan Mir zavod. 160 ming пробег yurgan. Краска sini пробег ini bir xato tekshirtirib qayt qilaverasizlar. Salonlarimiz аккуратный holatda, yomon emas. Чехол lar kiygizilgan mashinamizga. Mashinamizning metan gazlari bor, metanlarning срок lari ham bor. Dokumentlari hammasi как положено taq turibdi. Metallari bor. Bolalarni ko'rib turibsizlar. Bolalar чёткий. Olib turib bosib bersangizlar bo'ladi. Mashinamizning narxini sizlarga GM avtosavdodan narxini ahamiyat berib ko'rib turasizlar. Hurmatli obunachilarimiz, 2018-yil Sparkimizni 62 million so'm ishtirok qilib beramiz. Agar avtokredit ataman desangizlar, oldindan hech qanday to'lovsiz faqat нотарский sini pul kelsangizlar bo'ldi. Oylik to'lovni shu yerda pastda telefon nomerlarini qoldiramiz, bog'lanib turib oylik to'lovlarni qiziqsangizlar bo'ladi. Mashinamiz 2018-yil 62 million so'm o'zini tan narxi. Generalni beramiz bunga. Generaldan ham chiqadi ekan. Bemalol kelib turib naq pul xarid qilaman desangizlar, generaldan olib to'g'ri haydab yuraverasizlar. Mashinaning hech qanday aybi, ошибка si yo'q. Motorlari чёткий, ходовой коробка sistemasida ayb yo'q. Bemalol kelaverasizlar.